Assalomu alaykum do'stlar. Bu videomiz hammom eshik fortichkalari narxlari haqida bo'ladi. To'g'rimizdagi eshik 70×180 oq alyumindan bir qavat oyna vanna zamokida bo'lgan 1 million so'm narxi. Sifati zo'r. Ishlashlari ham yo'qga garantiya. Yemakda fortichkamiz bor. 350 mingga bitgan 40×60 razmer bir qavat gulli oyna alyumindan bo'lgan bu ham. Yana bitta eshigimiz bor. 240×90 razmerli pasti plastmassa lambri 53 ruchkalar qo'yilgan bunga ham. O'sha Akfani o'zini firmaning narsasidan ishlatamiz. Sifatlariga garantiya bo'lardi. Agar sizlarda ham zakazlar bo'ladigan bo'lsa, manzilimiz Farg'onada. Telegram manzillarimizni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Sifatli qilib yasab o'rnatib beramiz. Uzoqroq manzillar bo'ladigan bo'lsa, bizda yasab tayyorlab berish xizmati ham bor. Sexda tayyorlab beramiz. O'zlaring olib ketib montaj qilsalaringiz ham bo'laveradi. Kelishamiz.